Tasavvur qiling, siz Minecraft serveri egasisiz va siz bir yigitning oldiga teleport bo'lganingizda u X-ray ishlatyapti. Ammo bu imkonsiz bo'lishi kerak, chunki siz cheatga qarshi pluginlar yaratish uchun minglab dollar sarflagansiz. Qanday qilib bu yigit hali ham X-ray ishlata olyapti? Xo'sh, aynan mana shuni men bu katta Minecraft serverida qilmoqchiman. Dr. Donut mening yaqin do'stlarimdan biri va u hozirgina jonli efirga chiqdi va o'zining Minecraftdagi Donut SMP serverida o'ynamoqchi. 7-3 qo'yaman. Va men o'ylayapman, agar men hozir tezda kirsam, yashirincha soxta tunnellar qazib, ularni ichiga soxta rudalar joylashtirsam va keyin uning chatiga teleport bo'lishini so'rab yozsam va hech narsa demasdan bu haqda go'yoki haqiqatan ham X-ray ishlatayotgandek o'zimni tutsam uning ko'z o'ngida. Ular qanday qilib meni yana o'ldirishdi? Bu juda ham ajoyib, chunki u serverni o'ylashdan oldin nonushta qilayotganga o'xshaydi. Demak, buni sozlash uchun bizda biroz ko'proq vaqt bor. Lekin baribir tez harakat qilishimiz kerak. Avval soxta tunnellarni qazishimiz kerak. Albatta biz olmoslar paydo bo'ladigan chuqurlikkacha qazishimiz kerak. Buni iloji boricha haqiqiy ko'rinishga keltirishimiz lozim. Menimcha, toshli kirka bizga yordam bera olmaydi. Ha, rostdan ham olmosli kirka qilmasam bo'lmaydi. Bunaqada ulgura olmasam kerak. Ha, ular rostdan ham shirin emas ekan. 5 daqiqacha vaqtim ketdi, lekin bu ancha tezroq. Demak, men bu soxta tunnellarni qaziyotganimda, sizlar shuni tushunishingiz kerakki, men va Donut 5 yildan buyon do'stmiz. Uni bunga to'liq ishontirish uchun biz bir guruh soxta rudalarni joylashtirishimiz kerak. Ya'ni biz uni streamda bir muddat X-ray ishlatayotganimizni kuzatishga majbur qilishimiz kerak. Keling, bu haqiqatan ham yaxshi ko'rinishga ishonch hosil qilaylik va takroriy rejimda qayta ko'rinishini ko'raylik. Ha, bu aniq X-ray tunnellariga o'xshaydi. Xo'sh, rostini aytsam, shunchaki xavfsizlik uchun men uni tezda biroz uzunroq qilaman. Chunki agar u bizni kuzatayotganda soxta rudalarimiz tugab qolsa, bu yaxshi bo'lmaydi. Tunnellar tayyor, ammo ularni qazish deyarli 40 daqiqa vaqt oldi. Keling, Donut nima qilayotganini ko'raylik. Yaxshi, u barcha donli nonushtalarni yeb bo'lganga o'xshaydi va serverga kirishdan oldin PvP qilyapti. Demak, bizning vaqtimiz tugayapti. Shunday ekan, kelinglar ko'plab pechlarga yasab barcha toshlarni eritib olaylik. Chunki unutmang, biz barcha soxta rudalarni joylashtirganimizdan so'ng tunnellarni yana yopishimiz kerak bo'ladi. Shunda u haqiqiy ko'rinadi. Yaxshi, men ularni hammasini eritishga qo'ydim. Ammo barcha soxta rudalarni joylashtirishdan oldin tunnellarimizni yopganimizdan keyin qayerda qazish kerakligini qanday kuzatib boramiz? Menda daftarcha bor va unga rudalarning koordinatalarini yozib qo'yishim mumkin. Ammo bu bizni juda ham shubhali qilib qo'yadi. Agar biz koordinatalarga ketayotgan bo'lsak va qayerga borishni aniqlashga harakat qilayotgan bo'lsak, ikkilanib qolishimiz mumkin. Shuning uchun biz tunneldagi bloklarni qandaydir belgilab olishimiz kerak. Avvaliga men bloklarni o'rtasiga qizil doira bo'lgan tekstura paketini yaratishni o'ylab ko'rdim. Ammo bu deyarli barcha bloklarni qizil nuqtalar paydo bo'lishiga olib keladi. Yaxshiyamki men buni bir yo'lini bilaman. Demak, men kreativ dunyodaman va buni tez tushuntirishga harakat qilaman. Tasavvur qilaylik, mana shu bo'lak yer ostida turibdi va bu yerda bizning tunnellarimiz ham bor. Xo'sh, tunnellarni qazib olamiz va rudalarni ham joylashtiramiz. Va bo'ldi. Mana bizda soxta X-ray tunnellarimiz bor. Bizlarimizni yopishdan va bizga qayerda qazishni kuzatish uchun mana shu bloklarni qo'yishdan oldin men taxminan Lightmatica deb nomlangan moddan foydalanaman. Va bu mod esa har qanday qurilmani nusxalash imkonini beradi. Va bizning tunnelimizni kopiyasi ham paydo bo'ldi. Agar tushunmagan bo'lsangiz, tez orada tushunib olasiz. Endi sxemani men uni to'g'ridan to'g'ri haqiqiysiga o'tkazaman va bo'ldi. Va endi tomosha qiling. Men izlarimni mana shu bloklar bilan yopganimda ular binafsha rangga ajralib turadi. Va bu bloklar binafsha rangda ajralib turishining sababi sxema modi asosan sizga bular asl saqlangan sxemada yo'qligini aytadi. Ular bu yerda bo'lmasligi kerak. Sxema modi aslida bunday ishlatilishi kerak emas, lekin bundan foydalanish bizga qayerda qazishni kuzatib borish imkonini beradi. Va xavotir olmang, Donut binafsha rangda ajratilgan bloklarni o'z ekranida ko'rmaydi. Yaxshi, endi bu yerda ham xuddi shunday ishni qilaman va soxta tunnellar joylashgan hududni sxemasini yarataman. Uni sxema sifatida saqlaymiz, uni yuklaymiz va men yukladim va moslashtirdim. Va ha, endi biz har bir qo'yilgan blok binafsha rangga kiradi. Bunga endi qarang, ha, nega men bunchalik aqlliman? Va barcha slaneslarimiz eritilibdi. Endi biz barcha soxta rudalarni joylashtirishimiz va keyin tunnellarni yopishimiz kerak. Donut hozir serverda o'ynayapti. Bizda biroz vaqt bor. Bizda biroz muammo bor. Muammo shundaki, bizning kirkamizda silk touch yo'q. Shuning uchun biz ularni ruda shaklida qaziy olmaymiz. Va silk touchni tushirishim uchun ancha vaqt ketadi. Menimcha bizning yagona choramiz bu spamga borib odamlardan so'rash. Salom.
Yo, birodar, senda Silk Touch bormi? Qanaqa kirkaga yoki oddiysi? Farqi yo'q. Unda menda yo'q. Spawn 2 ga teleport bo'laman. Sizlarda mabodo Silk Touch bormi? Tushundim. Nimani tushunding? Senda Silk Touch bormi? Meni qo'limda. Balki meni oldimga teleport bo'larsan. Men seni o'ldirmayman. So'z beraman. Unday bo'ladigan bo'lsa, men oldinga teleport bo'l. Tepatsib, teleportni qabul qildim va meni o'ldirmaydi degan umiddaman. Qabul qildi. Iltimos o'ldirma. Allo. Ma ol. Senda rostlanam kirka bor va meni o'ldirmaysan, to'g'rimi? Xayr. Yaxshi kun tilayman. U menga rostdan ham Silk Touch kirka berdi. Balki u meni tanigani uchundir, lekin yigitga rahmat. Yaxshi, biz endi bu olmos rudalarini qazishimiz va redstone ni ham olamiz. Hammasi olmos bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun men oltin rudasini ham olaman. Yaxshi, biroz lazurit buni ham olaman. Men tushuna boshladimki, bizga kerak bo'lgan barcha rudalarni topish ancha qiyin bo'ladi. Bu esa yaxshi emas, chunki Donut hozir serverda. Men esa hozirgina ko'rdim va u odamlarni oldiga tipa bo'lyapti. Men tezroq bo'lishim kerak. Bizni vaqtimiz tugayapti. Qaytgancha men auksion haqida unutman. U yerda serverda o'ynayotgan boshqa odamlar o'z buyumlarini pulga sotishadi. Xo'sh, chuqur slanitsli olmosni kemjim $20,000 ga sotayotgan ekan. Va bu atiga bitta olmos va menda atiga $0.62. Bizda olmos qazish uchun hozir yetarlicha vaqt yo'q va men hozir serverda o'ynaydigan va ko'p puli bor ba'zi odamlarni bilaman va men ulardan qarz so'rab yozishga harakat qilib ko'raman. Men hozirgina men bilgan 5 kishiga xabar yozdim. Donut SMP'da o'ynaydigan Fluffy degan bu odam menga hozir pul berishi mumkin. Xo'sh, u menga hozirgina 50 million berdi. Bu haqiqatan ham rejamizni saqlab qoldi. Endi biz shunchaki bizga kerak bo'lgan barcha rudalarni sotib olishimiz mumkin. 500 mingga 52 dona, bundan muammo yo'q. Keling, endi oltin rudasini ham olamiz. Biroz redstone rudasi, lazurit va yaxshi. Fluffyga yana bir bor rahmat. Yaxshi, bizga kerak bo'lgan barcha rudalarni ham oldik. Xo'sh, Donut hali ham odamlarni oldiga tepib bo'layotganga o'xshaydi. Xo'sh, bu yerga olmoslar, bu yerga redstone, xo'sh bu yerga ham olmoslar va oltin. Olmoslar bu yerga, redstone bu yerga. Men rudalarni ko'zga ko'rinarli qilib qo'ymoqchi emasman, chunki menda cheat borligiga ishontirishim kerak va agar bilib qolsa nima qilarkan-a? Sudinchilik videosidagi kabi reaksiya bo'lsa yaxshi bo'lardi. Umid qilamanki, u aqlidan ozadi. Biz olmos rudalarini faqat bittadan qilib qo'yishimiz kerak. Shunda u haqiqiyroq ko'rinadi. Bizda vaqt kamligi sababli tezroq tunnellarni yopishimiz kerak va u hali ham odamlarni oldiga tepib bo'layotganga o'xshaydi. Bizda ozgincha ishlar qoldi. Bu esa albatta tunnellarni to'ldirishdir. Qaytgancha biz slanis bloklarini vertikal qo'yayotganimizga ishonch hosil qilishimiz kerak. Chunki agar bilmasangiz, ularni aslida gorizontal ham qo'yishingiz mumkin va ular biroz boshqacha ko'rinadi. Va buni Donut ko'rib qolsa, u bu soxta ekanligini bilib qoladi. Va shuningdek, agar devorlar tufdan bo'ladigan bo'lsa, biz tunnelni tuf bloklari bilan yopishimiz kerak. Va hammasi g'alati ko'rinadi. Xo'sh, bu yerda graviy bor ekan, graviy bilan to'ldiramiz. Yaxshi, biz deyarli tugatdik va men sxema renderini yoqdim. Xo'sh, bu ajoyib va biz qayerda qazish kerakligini bilamiz. Yaxshi, men deyarli hammasini joylashtirib bo'ldim. Bu men kutganimdan ancha ko'p vaqtni oldi. Xo'sh, hammasi bo'ldi va Donutga meni tipi qilishini aytish vaqti keldi. Yo, meni tipi qila olasanmi deb yozdim. U hozir kimdir bilan birga bir jang qilyapti. Shuning uchun men tugatishini kutaman. Endi qachon tugatar ekan? Bir amallab o'ldirdim. Xo'sh, Karsman yozibdi. Yo, menga tipi bo'la olasanmi? Yaxshi hozir. U hozir menga tipi bo'ladi. Chat, Kars menga yaqinda SMP serverimda o'ynayotganini aytgandi. Shuning uchun unga xalaqit bermayman. Jinurson, men unga video olayotganimni aytganimni unutibman. U mendan shubhalanishi mumkin. Menimcha keyinroq pixel art qilishga to'g'ri kelsa kerak. Seni tomosha qiladigan ko'plab fransuzlar bormi? Bilmadim, birodar, bilmadim. Menimcha ko'p. To'xta, men hech narsani ko'rmayapman. To'xtab tur, hozir biroz komandani yozib olaman. Xo'sh, meni nega random shaxtaga teleport qilding? Seni teleport qilganimning sababi kelajakdagi videolarim uchun biroz savol so'ramoqchiman. Xo'sh, sening omboringdan foydalansam bo'ladimi? Menimcha yo'q, albatta yo'q. Va nimaga? Sen uni qancha turishini bilasanmi? Bu juda xavfli va men Visdan so'rashim kerak bo'ladi va u yo'q deyishini bilaman. Ha, juda yaxshi bilaman. Nima, lekin men grif qilmayman, birodar. Buni har kim aytishi mumkin, bu hech narsani anglatmaydi. Baribir ham yo'q. Men bu omborni bera olmayman. Bu juda ham xavfli. Nega? Sen X-ray ishlatmayapsanmi? Nima? Cheat ishlatyapsanmi? Yo'q.
Nimalar qilyapsan? Sen bilan hammasi joyidami? Ombor uchun biror narsa qilishim kerakmi? Alo. Men ketishim kerak. Ha, ketishim kerak. Yo'q, menga narsalar berib ket. Men ba'zilarini ko'rishim kerak. Yo'q, resurslar ber. Mayli, o'xshamadi. Men shunchaki resurs xohlagandim. Bunda 100% X-ray bor va nega u g'alati qayerilyapti? U allaqachon 2 to'plam almaslarni topib bo'ldi. Menimcha u X-ray ishlatmayapti, lekin X-ray ishlatayotgandek ko'rsatyapti. Ha, u 100% X-ray ishlatyapti. Menga tepa bo'la olasanmi? Menda X-ray bor. Qani qazi bolakay qaz, lekin serverda X-ray ishlatib bo'lmaydi. Yo'q, chat u meni eshitmayapti. Xo'sh, redstone topdi. Random holatda qazib. Menga donut narsa bermaganligi uchun boshqa odamdan so'rashim kerak. Yana bilmadim. U videorolik olyapti, lekin nega omborim unga kerak? Uni tunnellari negadir juda g'alati. Men to'g'risi bilmayman, bu X-raymi yoki yo'q. Xo'sh, u g'orni top. U hozir meni X-ray ishlatayotganimni tomosha qilyapti. Ha, u meni X-ray ishlatayotganimni tomosha qilyapti. Men mikrofonni o'chirdim. Unda X-ray bormi, yo'qmi bilsa bo'ladimi? Agar u o'sha almaslarga borsa, 100% cheat ishlatyapti. U meni haqiqatdan ham X-ray ishlatyapti deb o'ylayapti. Men shunchaki davom etaman. Mana shu olmoslarga. To'g'ri ularga ketyapti. Men aslida uni band bo'lishni xohlamayman. Men to'g'ri almaslarga qazib bordim. Umid qilamanki, u haqiqatdan ham X-ray ishlatmayapti. U to'g'ri almaslarga bordi va qayerlib ketdi. Qanday bu kulgili? Gap bu yerda biz uni X-ray ishlatayotganiga 100% isbotimiz yo'q. Chunki agar u olmoslarni o'zi u yerga qo'ygan bo'lsa-chi, osonlikcha olmoslarni o'zi u yerga qo'yib, aslida X-ray ishlatmayotgan bo'lsa-da, X-ray ishlatayotgandek ko'rinayotgan bo'lsa-chi, o'zi YouTuberlar shunaqa ishlar qilib turishadi. Men shunchaki chaxta qazyapman, qanaqa X-ray? U meni 100% aldayapti. Xo'sh, qani meni ban qila qolchi, ban qil. Los kelamish, bu hazil bo'lishi mumkin. Masalan, uni X-ray ishlatayotganini ko'rishimni xohlagan. Tur Chris, men shunchaki qaytib kelgunimcha buni to'xtatib turaman. Ha, men qaytaman. Chris, yana qanaqa Chris bo'ldi, tushunmadim bunisiga hozir. Allo Chris, men hozir qaytaman. Kutib tur, bu Chris kim bo'ldi, yana tushunmadim. Nima uni montajyorni shunday chaqirishadimi Chris deb? Mayli, hozir unga teleport bo'laman. Nima, rostdan ham meni montajyorimni ismi Chris? Nega oldinga teleport bo'lishimni aytding? Men seni resurslaringni, ya'ni omboringni xohlagandim. Nima? Men senga omborimni bera olmayman. To'xta, men videoni boshlayman. Xo'sh, nega kulyapsan va nega yo'q? Shuning uchun men seni ko'ndirmoqchiman. Meni omborim juda ham qimmat. Unda video juda ham qiyin bo'ladi. Bu serverda hamma noldan boshlaydi. Ko'rib turganingdek boshladim ham. Nimadir deysanmi? Xo'sh, masalan, streamingni tugatib, meni omboringga TP qil. Yo'q, albatta, streamdan keyin ham TP qilmayman. Bunday bo'ladigan bo'lsa, omborni bera oladigan yana odamlarni bilasanmi? Xo'sh, chat kim Karsga yana omborni bera oladi? Yo'q, yana olmoslar. Nima, men ko'p narsani so'rayapmanmi? To'xta, bir sekund, to'xtab tur. Menga Discorddan telefon qor, voice chat negadir qo'tyapti. Ha, hozir. Bilasanmi, men senga ombor beraman. Nima, rostdanmi? Ha, hozir teleport bo'laman. Xo'sh, yaxshi. Shunchaki sen ombordan o'g'irlamasligingni ishonch hosil qilish uchun sen ekraningni ko'rsata olasanmi? Ha, sen boy emassan va shuni ko'rmoqchi edim. Ha, hozir. Inventaringni qani ko'rsatchi. Ender sandiqqa kir, magazinga kir va Ender sandiqqa kir. Negadir sanda olmoslar ko'p, xo'sh. Endi esa sozlamalarga kir. Sozlamalar? Yo'q, escape ga bos, sozlamalarga bos va resurs packga bos. Nega? Yo'q, men shunchaki tasodifan meni omborxonamda qayerdaligini bildirib qo'ymasligini xohlayapman. Shunaqa resurs packlar bor. Basga biroz tepa